Саида Мирзиёева Дубайда Бирлашган Араб Амирликларидаги катта бир элита тадбирида ishtirok etdi. O'zbekiston ayollari nomidan so'zladi. O'zbekistonda xotin-qizlar yuzlashayotgan masalalar haqida gapirdi va mamlakat ayollari bundan-da yaxshiroq yashashga, bundan-da yaxshiroq munosabatda bo'linishga arzishi haqida katta gaplar aytdi. Bu albatta bunday katta sahnada mamlakati ayollari nomidan gapirish hammaga ham nasib etadi. Ermaydi va albatta bu o'ziga xos bir yangilik. Endi Markaziy Osiyo azaldan diktatorlar va diktatorlarning oilalari hukmron mintaqa sifatida qarab kelinadi. Shu paytgacha prezidentlarning oilalaridan xalq biror bir naf ko'rmagan, ular biror bir karomat ko'rsatmagan desak, agar to'g'ri bo'ladi. O'zbekistondan tortib mana Qozog'istongacha, Tojikistonda ham mana prezidentning farzandlari hamma yoqdi, Qirg'izistonda ham mana o'sha nisbatan erkin va demokratik bo'lmasin, u yerda ham prezidentning oilalari katta-katta qora ishlar qilganiga guvoh bo'ldik, hamon tekshirilmoqda, hamon quvg'inda va mana O'zbekistonda ham bu mashmashalar hali tugamagan, to'g'rimi? Agar Gulnora Karimovaning ishini misol sifatida keltiradigan bo'lsak, mana shunday manzarada endi o'zini islohotchi, reformator, modernizator sifatida tanishtirayotgan prezidentning farzandlari maydonga chiqishi, o'sha katta siyosiy maydonda ko'rina boshlagani bu farzandlar uchun juda ham katta sinov, o'ziga xos tarixiy imtihon desak ham bo'ladi. Xo'sh, Saida Mirziyoyeva, Shahnoza Mirziyoyeva mana shu shakllangan, hozir tasvirlab bergan qolipni, tasavvurni o'zgartira oladimi? Ular nima qilib yuribdi bu maydonda o'zi va nima asosga tayangan holda? Albatta, prezidentning qizi bo'lgani uchun ham Dubayga bordi, to'g'rimi? Xuddi mana prezident Trampning qizi Ivanka Tramp borganidek, ularning o'xshash jihatlari bor albatta. Har ikkisi prezidentning prezidentlarning suyukli farzandlari, har ikkisiga otasi ishonadi, har ikkisi otasi yuritayotgan siyosatni, otasi rejalagan dasturlarni targ'ib qilish bilan ovora va har ikkisi birdek o'z otalarining siyosati samara berishini, o'z prezident otalari muvaffaqiyat qozonishini xohlaydi va ularning bunday xohlashga, buni istashga albatta haqqi bor va boshqalar singari ular ham o'zini sinab ko'rishga, o'z oldidagi imkoniyatlardan, imtiyozlardan hatto foydalanishga haqli va har ikkisi ham nima qilayotganini juda yaxshi biladi. Bilimdon, zukko, masalan Saida Mirziyoyeva mana yaqingacha biz bilmas edik, uch tilda bemalol gaplasha oladi, xushchaqchaq, ko'plar o'ylaganidek kibrli emas. Men o'zim ham bir necha tadbirlarda ko'rdim, oddiy odamlar bilan bemalol gaplasha oladigan xushmuomala bir inson ekanini, lekin doimiy sinovda va mana yaqindan beri Saida Mirziyoyevaning o'zi bu haqda sal bo'lsa ham ochiqroq gapira boshladi. O'zbekiston ommaviy axborot vositalarini quvvatlash fondiga asos solinganida va u mana shu fond ortidagi muhim insonlardan biri deb e'lon qilinganida minbarga chiqib, balki Saida Mirziyoyeva shu paytgacha qilgan eng ochiq ma'ruzasini qildi va prezidentning qizi bo'lish mas'uliyati, bu o'ziga xos bosim ekan, bu o'ziga xos mashaqqat ekani haqida gapira boshladi. Shu paytgacha hatto Saida Mirziyoyeva yoki Shahnoza Mirziyoyeva tanishtirilganida prezidentning farzandi ekani tilga olinmas ham edi, ya'ni o'sha Mirziyoyeva ekanidan hamma o'ziga xos xulosa qilar edi va ular o'tgan yildan boshlab siyosiy rasmiy lavozimlarga o'tira boshlaganida xalqaro hamjamiyat ham, O'zbekistondagi jamoatchilik ham xo'sh, nima uchun ular bu lavozimlarga kelyapti? Nahotki yana o'sha takrorlanadi, nahotki yana prezidentning farzandlari hamma yerni egallab oladi degan bir savollar paydo bo'lgan edi va shu paytgacha ham prezident Mirziyoyevning kuyovlari haqida juda ham ko'p mish-mishlar yuradi. O'zbekistonda bu qizlarning turmush o'rtoqlari nima bilan mashg'ul ekani haqida ko'plab savollar bor va ulardan biri Shahnoza Mirziyoyevaning turmush o'rtog'i Otabekning ijtimoiy tarmoqlarda faol ekanini bilamiz va mana shu deylik, aynan Instagram akkaunti orqali dunyo bu inson haqida bugun o'ziga xos bir ma'lumotga ega. Endi ijtimoiy tarmoqlarda ko'proq chiqa boshlash, ijtimoiy tarmoqlarda o'z hissiyotlaringiz, o'z qarashlaringiz haqida o'rtoqlasha boshlasangiz va bunga keyin o'zingizning shaxsiy hayotingizni ham
olib kirsangiz, albatta siz butun dunyoga juda ko'plab sabablar beryapsiz, sizni deylik sud qilishga, sizga baho berishga, sizning har bir qadamingizni elakdan o'tkazishga va bu platformalarda bo'lganingizdan keyin odamlar sizni doimiy ravishda baholab, oq va qoraga ajratib boradi. Va bunga endi albatta kim-kim prezidentning farzandlari albatta bunga tayyor bo'lishi kerak. Endi Ivanka Tramp va Saida Mirziyoyevaning orasidagi farqlar haqida BBC menga shunday bir savol bilan murojaat qildi, javob berdim va buni BBC lavhasida tomosha qilishingiz mumkin. Endi men o'zimizning mana bu mobil salomimizda sal atroflicha to'xtalmoqchiman. Gap shundayki, albatta Ivanka Tramp va Saida Mirziyoyevaning boy aytib o'tganimdek o'xshash jihatlari juda ham ko'p va Dubayda bu har ikkisi qatnashgan tadbir, o'sha butun jahon ayollar konferensiyasi yig'ini deb atalgan forum aslida bu elita tadbiri, bu dabdabali elita tadbiri, bu Birlashgan Arab Amirliklarida har yili o'tadigan yig'in va Dubay hukmdori yozadigan dasturxon va u yerda masalan o'sha ezilgan, toptalgan ayollar, ular boshlagan tashabbuslar, ular ko'tarib chiqayotgan muammolar emas, albatta o'sha eng tepadan turib qarayotgan ayollarning fikrlari ko'proq yangiradi. Masalan, Ivanka Tramp ham, Saida Mirziyoyeva ham o'z mamlakatlaridagi o'rta xol yoki o'rta miyona ayollarni aks ettirmaydi. Ular boy, o'ziga to'q, elitadan chiqqan insonlar va albatta ularning kim ekanini keng omma biladi. Albatta ular aytayotgan gaplar muhim, ular aytayotgan gaplar o'sha siyosiy kontekstdan olingan gaplar va hamma narsa bu gaplarning amalda qanday aks etishiga bog'liq. Ya'ni Saida Mirziyoyeva O'zbekistonda ayollarga nisbatan munosabat yana ham ijobiylashish kerak. Ayollarning o'rni, nufuzi oshishi kerak va O'zbekiston ayollari ko'p narsaga qodir degan gaplarini albatta endi amalda qanday ko'rsata olamiz? Endi siyosat qanday shakllanadi bunga qarab? Shunga bog'liq va balki bu qandaydir bir yangiliklardan darakdir. Balki Saida Mirziyoyeva kelajakda aynan xotin-qizlar masalalari bilan shug'ullanadigan biror bir organni boshqarar, balki bu borada yetakchilikni, ko'proq yetakchilikni qo'lga olar. Bilamiz, hozirgacha ko'proq O'zbekiston imidji bilan bog'liq, matbuot, so'z erkinligi bilan bog'liq masalalarga e'tibor qaratib kelyapti. Endi balki ko'proq xotin-qizlar masalalari bilan ham shug'ullanar va har ikkisi, Ivanka Tramp ham, Saida Mirziyoyeva ham mamlakatning birinchi xonimlari qilish kerak bo'lgan ishlarni ham qilayotganini ko'rib turibmiz. Masalan, Melaniya Tramp Amerikaning an'anaviy birinchi xonimi emas, u siyosatga deyarli aralashmaydi va juda bir tor faoliyat yuritayotgan birinchi lady Amerikaning va O'zbekistonda birinchi xonim instituti o'zi mavjud emas. Va Ziroat Hoshimova emas, prezident Mirziyoyevning rafiqasi, balki Saida Mirziyoyeva uning o'rniga mana shu odatda boshqa davlatlarda birinchi xonimlar qiladigan ishlarni qilmoqda. Mana shunday tadbirlarda deylik O'zbekiston ayollari nomidan gapirmoqda. Madaniy, ijtimoiy yig'inlarda masalan ko'rinish bermoqda va so'zlamoqda. Bu ham ularning deylik o'sha onalari qilmayotgan ishni bu farzandlar qilayotganidan darak. Saida va Shahnoza Mirziyoyevaning oldida mana biz aytib kelamiz, ikkita katta yo'l bor. Albatta, birinchisi bu o'sha O'zbekistonning malikasi bo'lish, ya'ni o'sha an'anaviy boy aytganimdek o'sha qolipda qolish, ya'ni bu erkatoy, otasining soyasida boylik orttirgan, otasining soyasida o'sha nufuzga ega bo'lgan, oldida ko'plab yo'llar ochilgan va bu yo'llardan foydalangan, kerak bo'lsa suiiste'mol qilgan va otasi davrida mazza qilib yashagan farzandlar sifatida deylik shakllanishi mumkin ularga nisbatan mana shunday image, yoki ular hozirgacha shakllangan tasavvurni buza olishadi. Ya'ni avtoritar jamiyatdan O'zbekistonni erkin demokratik jamiyatga aylanish jarayonida beqiyos hissa qo'shadi. Ular o'sha otasi belgilagan islohotlar dasturining amalga oshishida liderlik qilib berishadi. Ular O'zbekistonning birinchi raqamli demokratlari, islohotchilari, eng oshkora, eng haqqoniy vakillari bo'ladi va bu islohotlar dasturi qanchalik samimiy ekanini, qanchalik real ekanini ko'rsatib bera oladi. Bu albatta juda mashaqqatli yo'l va mana shunga agar ular harakat qilishsa, mana shu yo'ldan borishsa, albatta ularga nisbatan munosabat ham shunga yarasha bo'ladi. Balki har ikkisi qorishib ketar, balki ular albatta o'sha prezident farzandlariga nasib etadigan imtiyozlardan ham foydalanar
va ham deylik O'zbekistonda iloji boricha o'sha zamonaviy, global, erkin nisbatan bo'lsa ham bir muhit sifatida ko'rsatishga harakat qilishar, lekin Saida Mirziyoyeva har holda siyosiy sahnada qoladi. Otasi prezidentligi davrida orzu-havasli, o'ziga xos ambitsiyaga ega ekani ham ma'lum. Endi Ivanka Trampga qaytadigan bo'lsak, Ivanka Tramp otasi qayta saylana olishiga ishonadi. Otasining prezidentlikka saylanishi uchun jon jahdi bilan qattiq mehnat qilgan, otasining suyangan tog'i, otasining har bir qarori ortida turgan shaxslardan biri, har bir katta majlisda ishtirok etadi. Oq uyda nafaqat u, balki turmush o'rtog'i ham va Amerikada ham rahbarlarning farzandlari oq uyda yurishiga, umuman hokimiyatga aralashishiga qarshilik juda ham kuchli va Ivanka Tramp har safar omma oldiga chiqqanida nima uchun otasining yonida ekani, nima uchun hozirgi ishlar bilan mashg'ul ekanini asoslab berishi, tushuntirishi kerak. U ham doimiy bosim ostida. Lekin Amerika bu Amerika, bu oshkora jamiyat. Biz Ivanka Trampning qancha oylik olishi, qancha soliq to'lashi, boyligi ko'lami, farzandlari yu hayot haqida ancha-muncha ma'lumotga ega amerikaliklar. O'zbekistonda esa prezidentning farzandlari haqida mana endi-endi bila boshlayapmiz va juda ham cheklangan ma'lumotga egamiz. Shu bois ham ular qattiqroq tergov ostida, qattiqroq savollar bilan yuzlashadi va O'zbekiston agar deylik o'sha erkinlashib, ochiqlashib, oshkoralashib borar ekan, albatta prezidentning farzandlariga nisbatan ham bosim ham kuchayaveradi. Ya'ni jamoatchilik bosimi, nima uchun ular bu yerda, ular nima uchun mana shu ishni qilyapti, nima uchun ularning oilasi haqida mana shunday ma'lumotlarni bilmaymiz degan gaplar. Endi doimiy sinovda yashashga o'rganishga majbur va yana mana Dubay yig'iniga, tadbiriga qaytadigan bo'lsak, albatta bu Saida Mirziyoyevaning global sahnalarda ko'rina boshlaganidan darak va albatta kelajakda hali yana ko'p minbarlarda ko'rsa kerak va o'ziga nisbatan ishonchi, nima deyayotganini tushunayotgani albatta bu juda ijobiy hol, chunki bu nomigagina bir qo'g'irchoq gapirmayapti bu yerda. Haqiqatdan ham o'sha siyosatni, bugungi siyosiy jarayonlarni, murakkab jihatlarni tushunadigan bir ayol so'zlamoqda. Lekin birinchi navbatda Saida Mirziyoyeva ham xuddi prezident Mirziyoyevdek va umuman O'zbekistonning har bir vakilidek birinchi navbatda o'z xalqining ishonchini qozonishi kerak, o'z xalqiga ko'proq gapirishi kerak, o'z xalqini qiynayotgan savollarga javob berishi kerak, o'z xalqi bilan doimiy muloqotni yo'lga qo'yishi kerak. Shundagina katta sahnalarga chiqib xalq nomidan gapirayapman deganida mahalliy jamoatchilik tomonidan ham keyinroq quvvatlanadi va dunyo ham ularga boshqacha qaraydi. Endi bu Dubaydagi tadbir odatda arab dunyosida keng yoritiladi, Birlashgan Arab Amirliklari ommaviy axborot vositalari tomonidan keng yoritiladi, lekin dunyo ommaviy axborot vositalari qiziqish bilan kuzatdi va tinimsiz yoritdi deya olmaymiz. Hatto Amerika matbuotida ham juda ham cheklangan miqdorda deylik ma'lumotlar bo'ldi bu haqda. Asosan Ivanka Tramp Birlashgan Arab Amirliklariga borgani, Ivanka Trampning biznesi arab dunyosida qanchalar ishlashi va arab dunyosi Amerika uchun naqadar muhimligi, shu haqda bir qisqa-qisqa ma'lumotlar berib o'tildi, xolos. Endi albatta Saida Mirziyoyevaning bu tashrifni targ'ib qilishga, u yerda aytgan gaplarini keng yoyish uchun harakat qilishga haqqi bor. Kuzatishda davom etamiz. Hozircha shu, sizning fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.